Matqodir aka, bormisiz? Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, Tursunpolat, kelib oldingizmi? Yetib Eng keldik. qizig'i, bugungi o'ta нереальный video bo'ladi. Sal kunlarimiz kechib ketdi-yu. Xudo xohlasa, naq bo'g'oz deyishadimi, to'qli bo'g'oz, birinchi qoringa bo'g'oz keladi deyishadimi, egazakchi qo'ymi? Qanaqa holatda bo'lsa, videoni oxirigacha ko'rib, laykni bosib, qo'llab-quvvatlab, gaziga otangga rahmat deb motivatsiya berib tursa, Xudo xohlasa, narxni Tursunpolat sindirib yig'ib yuboramiz, Xudo xohlasa. Narxi sinadi. Arzon bo'lishi kerakmi? Arzon bo'ldi uka, gap yo'q. Молодец deb yozib qo'yishadi, Xudo xohlasa. Xudo xohlasa, biz videolar boshladikmi? Boshladik. Bismillah. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli Chorva olami kanalimiz ashaddiy obunachilari. Hurmatli obunachilar, yaxshi kunda yaxshi inson bilan ko'rishasan deydi-yu. Xudo xohlasa, 2026-yil hafta kuniga seshanba kuningiz hammamizga xayrli va barakali bo'lsin deya biz videolarimizni o'sha Namangan viloyati, Namangan tumani, Hoji aka, o'sha arzonchilar va оптом chilar qo'rasiga yetib kelganmiz. Videoning boshidan bittadan laykni joyiga mixlab keting. To'qliq sovliqlarni Xudo xohlasa arzon arzon qilib yetkazib berib turgan o'sha Muhammad Qodir akamiz qo'y fermalardamiz. Kelib oldingiz, Tursunpolat, sal kech bo'lganda ham, Xudo xohlasa, manfaatlik, ma'naviyatli, Xudo xohlasa, чётко qo'yiladi aka, qo'yganmiz. Xudo xohlasa, qorong'i tushib ketib qoldi hozir. Qorong'i tushib ketdi, qo'radan video qilyapsiz. Любой payt 24 soat telefon qilaverasizlar. Eng qizig'i, to'g'li qo'ydi, bo'g'ozi kerak, hali tish chiqarmagan qo'zilar. Naqd bo'g'oz, to'g'li variantlar 12 oy, 13 oylik qo'zilar tish chiqarishga tayyor, Xudo xohlasa, naqd bo'g'oz. Undan keyin sariq qo'y deysizmi? Qanaqa qo'y desangiz ham bo'g'oz. Arashallarda ham noyoblar kelgan. Egazakchilar zo'r. Xudo xohlasa, videoni davomiga oxirigacha ko'rib, laykni bosib, otangga rahmat, молодец, gap yo'q. Endi haqiqatdan ham arzon qo'yyapsan deydigan narxni chiqarib beraman, Xudo xohlasa. Bugun bomba bo'ladi bugun. Qo'llab quvvatlab tursa, narxlar yonadi, чётко bo'ladi. Bugun Hoji aka mo to'qliq qo'ziladi, o'ta gigant yiriklaridan yetib keldi. Asosan tikka dumba и ayri dumba. Hoji aka, mo qarang, hammasi tikka dumba, ayri dumba. Video boshidan laykni bosib turing. Narxi o'ta bomba bo'ladi, jonivorlardi. Tug'ay deb turgan Va jonivorlar. uzoqdan avvalroq bu kichkina qo'ylarmi? Mo qarang. 80 80 tepasida qo'ylar. 80 plus. 80 plus minusga oshiradi. Ya'ni 1 2 aqaba bo'lsa, Mo jonivor dushangchi tagi juda bilinib yuboribdi-ya. Bu yiltiraqdimi? Mo qarang, mashalloh. Mon qarang, Jonivorni buni ham. qarang. Egiz tumorlar bilan Xudo Egiz xohlasa. tumorlari bilan jonivor. O'zi Yuzga- tulovda boshlab bo'pti Yuzlarni jonivor. ham qarang. I keyin Mo, bunoni. qarang. Shuni orqadan ko'rsatib qo'ying. Qo'ydi. Voy, mashalloh. Hoji aka, mon qarang, voy. Qo'ydi. Реальный narsa bu. Qarang, tagi bilinyapti. Biz yo'q qoldi, hammasida bunday bor bunday mollarni bo'lib. ko'ryapsizmi? Qorinlarni. O, qarang, Xudo xohlasa bular hammasi birinchi qorin tashlab qoringa bilinib qolgan o'zi jonivorlar. Birinchi Mo, qoringa qarang. tug'diraman. Mo, Naqd yuzini bo'g'ozi- qarang, voy. Naqd bo'g'ozi kerak edi-yu, sal qiynalyapti turdim deganlar uchun, Xudo xohlasa, o'ta go'zallarni. Mashalloh. Hoji aka. Nima Qo'ydi deyapti? Mono qo'ydi, giganti. Mo jonivorni qarang. Tikka dumba, ayri dumbadan qidirib yuradingizmi, Hoji aka? Yiltiroq Qo'ydi noyob. tojik jonivor. порода, toza gisorlardan. Tojikistonniki Ha, bular. tojik порода. Xudo xohlasa, mon qarang, jonivorlarni. Bittadan laykni bosing. Bular necha oylik? Ular 13 14 oylik atrofida. 13 14 oylik. O, qarang, jonivorlar. Birinchi bolasini o'zim olaman, qo'y qilib yuraman deydigan obunachilarimizga. Qo'ydi. Telefon qilib shoshilaverasizlar. Yaqindan ko'rsatmang, uzoqdan ko'rsatavering, ko'rinadi qo'ylar. Ammo qo'ylar yirik ekan, jonivorlar. Kichkina O, qo'y emas. qarang, bachkana qo'ylar emas. Jonivorlar, mo qarang, mashalloh, Hoji aka. Qo'ymisan, qo'y. Kambag'alni boy qiladi, boyni millioner qiladigan yu jonivorlar. Mo qarang. Qo'rani to'ldirib turadi jonivorni. Mo qarang. Soni ham ozgina. Soni 7 7 donami? Ha. Soni 7 dona. Mo qarang, obunachilar, hammani yuzi o'ta tekis. Mo qarang, bachkana qo'y emas, asosan bachkana qo'y emas, Hoji aka. Bolani ham yirik-yirik beradigan qo'ylar. Mo qarang. Bularni narxini qanchadan qilib beramiz? Ular narxi nima? Yo'lida qilaydi. Oldi qochdi, boshqa narsa yo'q. Aha. Чётко qilib oldingizmi, съёмка ko'rishdimi? Ko'rishdi. Hop, 5,5 milliondan telefon qilsa, o'ta спокойно чётко qilib o'tib beramiz. 5,5 milliondan. Shayda o'tib bering. Endi qiziqarli bo'ladi, telefonda bor omad. Yo, shayda obunachilarimiz duo qilib, ey, eng asosan Muhammad Qodir aka. Dayda bo'ladigan bo'lsa, 100 ming o'tib bersang, 700 ming o'tib beraman har bittasiga. To'g'ri. Ha. Ha, ortiqcha boshqa narsa emas. 50 ming maydachida chaynalmas. Chiroyli, xudo xohlasa. Hoji akalarimiz ham bitta so'rashyapti. Endi hoji akalarimiz ham u qo'ylarga qo'y qilay yuraman deydigan, xudo xolasa pensiyani yig'ib turishibdi. Asha Muhammad Qodir arzon chiqaryapti. O'shani qo'ylardan olaman deb havas qilib turishibdi hoji akalarimiz. Xudo xohlasa. Narxini sindirib dangal-dangal gapiraman. Hoji akamiz bor-u. O'ylab turibdilar-da, keyin men so'rayman o'sha o'ylaganlarni. 5 million so'mdan bering, tamom. Unda 5 milliondan ancha pasayib ketadi. Bir yerga ketadi-da. Mon qarang. Sizniki ham emas, hech kimniki. Yengil bo'lsa ko'p kerak emas. Demak, arzon chiqaraman dedimmi boshida? Arzon chiqaraman. 5 million 300 mingdan olish. Yo'q, 5 million 100 ming so'mdan bo'pti mana. Yo'q. Hoji akamni mo'ljallardan ham 100 mingdan qo'shib yubordim mana. Hech qancha hali bo'lgan yaxshi bo'lyapti. Xudo xohlasa xursand Yo, yaxshi bo'lyapti. Xursandchilik bilan bering 5 million 100 ming so'mdan. 5 million 200 dan hammani oldim. Yo, 5 million 100 ming so'mdan laykni bosishdi. Otangga rahmat yozishdi. Endi unda hali 5 million 100 200 dan ol. Yo, ana. Ozdan chiqdi. Ozdan chiqdi, tamom. 5 Xursand million 100 bo'ldim. mingdan. Xursand bo'ldim. Oldim 7 ta qo'yingdi. Bo'g'oz bo'lsa bo'ldi deysin, jo'natib beraman. Bor baraka. Og'angga sotganga Alloh barakasini bersin. Mo, qarang jonivorlarni. Telefon qilib shoshilaverasiz, hoji aka. 5 million 100 ming so'mdan qilib yubordik. To'qliq qo'ylar qayda beradi hoji aka bundaqa qo'ydi. Yettalovini bir joyga tortdim. Vodiy bo'ylab deysa yetkazib olib borib beraman. Tanlab olishga qanaqa bo'ladi? Tanlab olishga ozmas plyus minusi bor. Plyus minusi bor. Plyusi ham bor, minusi ham bor. Haligi bizda faqat plyusi bo'la olmaydi emas. Minusi ham bor. Minusi ham bor. Telefon Ammo qilishadi. obunachilar bir yerga o'g'illar yaxshi. Keyin- Qo'yda ajrat bo'lmaydi-da buni. Mon qarang. Hamma 7 kun kafolatini beraman, boshqa narsa deyishadi. Qo'y yeb ichishga 7 kun kafolatini beramiz. Sandik. Bo'g'ozliqqa biz 100% ga sotyapmizmi? Aha. Bo'g'ozlig'ini ham 7 kun ichida o'zi qilib ko'rishib olsin. 8-kundan qo'y uladiki bo'ladi. Agar 7 kun ichida menga bir narsa yegan qo'ying sal yemayapti, yemay qoldi deysa, bo'ktirib, sindirib, o'ltirib qo'yishmasa jon Allohdik. Sindirib o'ltirib qo'yishmasa, bo'ktirib qo'yda 7 kun ichida qo'y meniki. Xotirjam telefon qilib bemalol bog'lansin, xudo xohlasa bundan ham go'zallanib Telefon qilsa ish bitadi, xudo Keng xolasa. asartida chiroyli qilib Mo, berib qarang. turamiz. Telefon qilib shoshiling, hoji aka bundaqa narxda ancha muncha odam qo'ya olmaydi Muhammad Qodir aka ammo. Telefon qilib aloqa chiqarasiz Ko'p kerak emas. Oxirigacha kuzatsin, ekazalarni ham voyda deydan qilib qo'yib beramiz. Telefon qilib aloqa chiqarasiz obunachilar, bu birinchi partiya. Hoji aka, videoni oxirigacha ko'ring. Bundan ham noyoblari chiqadi. Biz ikkinchi partiyalarga o'tdik. Hoji aka, naq bo'g'ozidan qidirib yuradingizmi? Mon qarang, mashalloh. Laykni bosing hoji aka. O'sha arzonchi akamizga naq bo'g'ozlardan ham yetib ketdi. Mon jonivorlar qarang. Bittadan laykni ayaman hoji aka, laykka arziydi. Toza arashallardan ham kelibdi, xudo xohlasa. Mon jonivorlar qarang. O'ta noyob odam. Mon qarang. Bo'yi nechiga beramiz bularni? Qo'y 85 plyus minusga olishaveradi. 85 plyus minus. U yog'i bonusga ketaveradi. Bu qo'ylar Mon qarang, jonivorlar, voy Tagini ham mashalloh. ko'rsatib qo'ying. Jonivor. Mon qarang. Ko'rinmayapti deydigan obunachilarimiz uchun mana. Obunachilar, реальный bo'lyapti bu narsa. Tagi bunday bunday bo'lib qolgan o'zi. Yoshini ham ko'rsatib ketaman. Mana. Mon jonivorni qarang. 6 ta. U yerda, bu yerda deyish yo'q. Mon qarang, omon mana shu qo'y. Ash qo'yni ham olib chiqing. Uni ham olib chiqib beraman. Mon qo'yni ham Qarang ko'rsatib. jonivorni. Qonlari Tagi ham o'zi bilinib, o'zi qorin ham tashlab qolibdi jonivor. To'rt tish. Ash katta qo'yni ham bir ko'raylikchi. Mon qarang. Xudo xohlasa Jonivorni hoji aka. 85 plyus ham chiqadi. Qo'y qilaman dedingizmi? Xotirjam 90 ham chiqashlikligi bu Muhammad Qodir aka. Haligi. Mo qarang. Jonivor, mo tagi bilinib qolibdi o'zi jonivorni. Mon qarang. Yoshi voy Buniki ham mashalloh. To'rt tish hoji aka qo'yiladi. Yoshi asosan yosh ekan. Yosh, xudo xohlasa. Mo jonivorlar qarang. Mo tagi ham bilinib qolibdi o'zi mo'g'lar qarang. Jonivor. Oldi qanchada tug'ishni boshlaydi? Oldi, xudo xohlasa bir oyda tug'ib berishni boshlaydi. Bir oyda tug'ib berishni Buni ham boshlaydi. tekshirib olishaveradi, xohlaganda. Xotirjam o'zi ham olishaveradi. Biz bo'g'oz deb olganmiz, 100% bizga bo'g'ozga berishgan. 7 kun kafolati bor qo'yiladi. 3 kun emas. 3 kunga ham garantiya berishyapti. 3 kun emas. 7 Bir hafta. 7 kun ichida har qanaqa ishdan bo'shab bu qo'ylarni tekshirib olsa bo'laveradi. Jonivorlar yeb ichishi hamma yo'g'ini o'zi. O'ylashmasin. Bir kunda sinab olishsa ham bo'laveradi. Yo'q, bemalol hali xotirjam sinab Xotirjam olsa bir qo'ylarni. hafta sinab olaverasizlar obunachilar. Mon qarang jonivorlar. O'ta yirik. Uni qo'ydi ham qarang. Jonivor, o'ta Hozir men bularga narx qo'yib beraman. Mana qo'ylarni ham chiqarib yuborishyapti. 6,5 million boshqa narsa. Mo qarang, voy jonivor, mo tagi bilinib qolgan o'zi. Hoji aka, videoda qanaqa ko'rinyapti bilmadim, ammo Ustiga qorong'i kelib ham bo'lib qoldi. ko'rish olsa bemalol. Mo Mana qarang, qo'ylar qarang. jonivorlar, voy. Hammasi kelgan. Hammasi Kelgan ayridumba, qo'ylar. tikkadumba. Xudo xohlasa. Hamma yo'g'i kelib bergan jonivorlar. Narxini aytmoqchi bo'lardi. Yoshi 4 ta 6 ta. Bitta mekta 8 talik bo'lmasa, xudo xohlasa ortiqcha chiqmaydi. Tishi butun asosan, Ha. butun. Bitta bor. chiqmasa, xudo xohlasa Narxida. Bu Hamma gap Muhammad Qodir aka narxida. 6,5 ham chiqarib olishyapti. Yo 7 million ham qo'yishyapti. Yo 7 million qo'ying, biz gapirmaymiz, boshqa gapirsa hamda. Buni oldi qochdi qilmaymiz. Yo'lada qilib tas-tas. 6 milliondan telefon qilishadi. Chiroyli qilib yo'lini ham qilib beramiz. Keyin shayda o'ting, tamom. Endi orcha o'tib bo'lmaydi-da. Telefon Dangal qilsa, dangal o'ting, voy. chiroyli qilib o'tib beramiz. Mard bo'ng. 100 mingdan o'tib beraman. Mard bo'ng. Endi siz 9 ta qo'yib berasiz. Mard bo'ng mana. Yo'qsiz. 9 ta. O'zi Yana yaxshi, to'g'risi. Jichadan siylab berasiz. Ha, 5 million 800 dan oxiri savdosi telefon qilsa 5 million 700 ming so'mdan bo'ldi. Endi Oldi yana qochdi gap so'rama so'z o'zi. yo'q. Chiqanchada emas, yengil yengil. 90 bir joyga tortsa, xudo xohlasa maza qildi bu qo'yingdan. 5 million. Chiroyli qilib tug'ib beryapti deyishadi. 5 million Oyoq qo'li 700 mingdan uzun. bo'ldi. Endi shuni demang, 5 million 800 dan bo'lsin. Duo qilib baxshatda hoji akalarimiz, o'n qarang voy. Hoji akalarimiz duo qilib baxshat, pensiyani yig'ib turishibdi. Qancha foyda qilishyapti narsa bilishdi. Ortiqcha emas, yengil. Kanal o'zimizniki, rivojlanish uchun bitta obuna tugmani bosib qo'ying. Baraka. Like boshqa odamga ketdi. Ketdi. Mo qarang. Hoji aka tavsiya qilamiz, hammasini bir joyga olib boqing. Hammasini bir joyga oling, soqqani bosing hoji aka. Soqqani bosadigan variant. O jonivorni qarang, sahrab o'tib ketdi. Xudo xohlasa bu jonivorlar qarang, bittadan like-ni bosing, videoni oxirigacha ko'ring. Bundan keyingi ekazakda noyoblari. Telefon qilib shoshilaverasiz. Hoji aka kambag'alni boy qiladi, cho'ntakni to'ldiradigan variantidan. Telefon qilib aloqaga chiqing, tamom. Biz keyingi partiyalarga o'taveramiz. Hoji akamon qarang, ekazakchini qo'y qilib olaman dedingizmi? Jonivorni qarang, bolalari ham yirik-yirik ekan. Jonivor onasi ham bachkana qo'ymas ekan, o'n qarang. Onasi hali yosh onasi. Onasi yosh, Ha. yosh qanaqa? Birinchi bolalar u. Birinchi Endi bolalar. qonida yana bolasi bor, ikkinchi bola. Qarang, jonivorni ikki tish, jonivor xishak ekan. Onasi yana bo'g'oz. Yana bo'g'oz. O jonivorni qarang, o'zi bilinib qolibdi, o tagi, mo qarang Bolalari ham bitta jonivorni. qo'chqor, bitta sovliq. Bolalari ham biri qo'chqor, biri soliq. O'zidan ko'payish yuraverar ekan, Xuddi Xudo shunaqa. xohlasa. Mo qarang jonivorni bittadan like-ni bosib qo'ying, hoji aka narxi o'ta bomba. Ikkita qo'zini narxida qilib beramiz buni. Narxi hammaniki arzon bo'ladi. Narxi Arzon bo'lishi bomba kerak, bo'ladi. Hammasi arzon. Narxini sindirib berasiz bugun. Narx bomba. Mo qarang jonivorni. Onasini bo'yini nechiga beramiz? Onasi bu 80 ga. 80 ga. O qarang jonivorlar. Yeb ichishami yo'q sinovdan o'tgan xudo Yetti kun xohlasa. sinab olishaveradi hamma qo'yim. 7 O'ylanma. kun xotirjam sinab olaverasizlar. Mo qarang jonivorni. Bu uchovini bir yerga tortsa qanchadan qilib beramiz? 10 to'rt ham chiqarishyapti. 10 ham chiqarishyapti. Chiqarganlar Biz chiqaraveradi. birovni haligi qarab yurmaymiz. To'g'ri. Hamda 12 million 800 ming ketaveradi. Bo'laveradimi? 12 million 800 ming emas, 12,5 millionni pastida qo'yib beraman. I, yana. Ana. 12 millionga olib olishsa yana. 12 millionmi? Aniqmi? 12 ham deyman, olib olishsa mana 12 millionga. Gapni bo'lib Tildan boshqasi chiqdi emas. javob. Ha. Bor baraka. Mana obunachilar 12 million so'mga. Eng qizig'i Xudoyam haligida yaxshi niyatinglar chiqardim, boshida aytdikmi, hamma qo'y arzon bo'ladi. Bu yerda PR miyar emas. Og'zimdan chiqib ketdi, gapimga javob qilyapman. Kim telefon qilsa 12 millionga chiqarib beraman qo'ydi. Orcha noni yo'g'i chiqarib beraman mana shu. Mo qarang, bunisi qo'chqor, bunisi sovliq, jonivor. Onasi ikkinchisiga yana bo'g'oz. Tekshirib ham olishsin. Mo qarang, o'zi ham qolaverasiz obunachilar mana. Telefon qilib aloqaga chiqaring. Bu 3-partiya. Bundan keyingi yana ekazaklardan bormi? Bor, yana. Serob oxirigacha ko'rasiz, yana to'xli qo'ydi, arzon qilib chiqarib ham beraman. Telefon qilib aloqaga chiqarasizlar. Mashalloh, Hoji aka 4-partiyaga ham yana ekizak variantida mo bolalarini qarang. O'ta yirik gigantidan beribdi jonivor. Mo qarang. Bolalar nima buni? Bolalar qo'chqor. Bolalari qo'chqor, 2-12. Buni ham bor yana. Buni ham ko'rsatib. Mana obunachilar mo qarang. Bolalari qo'yib qolibdi, o'zi Buniki ham jonivor. Qo'chqor. Ikkovini ham qo'chqor ikkovi ham. Ikki bolasi ham o'ziniki. Ikki Yonida bolasi ham yurib, realniy sudrab, boshqa o'ziniki. narsa qilib ko'rib olishaveradi. Mo qarang, voy mo. Qo'chqorga ishqim ketdi, mo qarang. Bolani ham berib qo'yibdi Ha. jonivor. Keyin Mo, qarang. yoshlari ham yosh, ikki onasiniki ham. Yoshi qanaqa bunisini? Yoshini ko'rsatib o'tib ketaman. Реальный bo'lyapti mana To'rtta. obunachilar. To'rtta jonivor. Buniki ham to'rtta bo'lishi. Bunikichi? Mashalloh. Oching. Ko'rinmayapti. Mana obunachilar, to'rt tish ekan bunisi ham mana. Mana qarang. Jonivor. To'rt tish bu ham. Bollari qo'chqor ikkovniki ham. Ha. Mana qarang jonivorni. Реальный o'zini bollari. Ikkovi ham. Sinab olishaveradi. Xotirjam sinab ham olishaveradi. Mo onasi ham omon o'ta yirik qo'y ekan a jonivor. Mo qarang. 90 atrofida, 90 deysa ham bo'laveradi. Bo'yini 90 ga olishaveradi. Sal og'riqroq xolos, sal Mo qarang, aybi jicha og'riqroq, yem taraf. Mo qarang, ammo bunisi semiz ekan badani. Semiz, Mo ha. qarang jonivorni badani dumbalari kelishgan Ikki ekan. bolasi ham zo'r Mo holat. qarang, bollari ham yirik ekan jonivor. Narxini yo'lida qilayting. Narxini ikkoviga bitta narx chiqaramiz. Ikkovini ekan, bitta Yaqqanini ketadi. menga buni jo'nat, ya buni jo'nat deysa, chiqarib beraveramiz. 12 million chiqardikmi narigini? 12 million chiqarding ha. Buni 200 ming o'tib beramiz 12 millionga. Yo, unda demang endi. Endi haligi Bundan bas sekin pastga qarab tushsin. Chiroyli chiroyli qilib. badi badi deyish narxini yo'q. Chiroyli qilamiz, bular 11,5 milliondan chiqarib beraveramiz. Ketdik mana. Endi 11 milliondan ancha kamayib ketib qoladi, to'g'risi bor. 11 milliondan sizni bekorga arzonchi deyishmaydi Muhammad Qodir aka. Arzon arzon chiqaring, tez оборот olsin. Bu qarang, yana tortisha olmaylikda. Siz bo'pti deysiz, obunachilarga ham hali manzur keladi narx qo'yib beramiz. Oldi qochdi emas, 11 million 200 mingdan avval shu. Yo, 200 mingdan 400 ming Muhammad Qodir aka voy. Hoji akalarimiz, duo qilishadi. 6 millionga hech kim O'shalar berib duosi bermaydi. bilan siz manchalik yuribsiz Muhammad Qodir aka. 11 million so'mdan ikkovini 11 bir million yerga 200 mingni olishsin. olishsin, chiroyli. 11 milliondan chiroyli qoldi o'zi. Yo'lida o'lyapti. Rahmat deysiz. Bor baraka. 11 Kalla million. olishga ham, jupini olishsa ham Qaysi ketaveradi. birini jo'natib ber deysa ham 11 million. Mana obunachilar, buni bollari ikkovi ham qo'chqorcha mana shu ikkovi. Uniki Uniki ham ikkovi ham. biri sariq, biri kashta. Umuman qarang. Toza gisori. Telefon qilib aloqa chiqaradi. Bundan keyin partiyalarimiz bor. Yana ekazakchilar. Yana ekazak Ha, bor. narxi Ularga sindirib o'taveramiz. Obunachilar, keyingi partiyaga yana ekizak variantida mo jonivorni qarang, mashalloh. Bollari nima buni Muhammad Qodir aka? Ikkovi ham qo'chqor. Ikkovi ham Ha. qo'chqor. O'n qarang. Qo'y qilib yuraman deydigan obunachilarimizni qo'y yetib kelibdi jonivor. Mon qarang. Mashalloh. Onasini yoshi qanaqa? Onasi yoshini ko'rsatamiz. Реальный bo'lsin a. O'n qarang. Jonivor. Bolalarni ham qarang, chiroyli. Bollarini qarang, bollari ham ko'chat ekan jonivor. Mon qarang. Laykni bosing, hoji aka mon qarang. Bolani ham xotirjam boqaverar ekan jonivor. Ikki martalab boqadi, ikki martalab. Yoshi Mana Mon 6 qarang. Oltitaga endi chiqaribdi jonivor. O jonivorni qarang. Ona hana bo'yini nechiga beramiz? 80 bag'da bor shu. 80 плюс минус. Mon qarang, ammo bollariga ishqiboz oldim. Mon qarang. Qo'yib qopti o'zi jonivorlar. Qo'yib qoldi, ha. Mon qarang. Narxini qanchaga beramiz? Videoni cho'zmaylik. Bu narxi oldi qochdi yo'q. Aha. 9,5 million telefon qilishadi. Spokойно чётко qilib o'tib beramiz. 9,5 million. Ha. Shayda o'tib berang. 100 ming tashlab beraveramiz. Endi 100 hali mingdan? Orcha aytmadikda. Keng, teptek 9 million so'mga mana. Unda ancha kamayib ketadi, to'g'risi. 9 million so'mga beravering. 9 million 300 mingga olsin bo'ldi. Siz ham so'ramang, ular ham so'rashmasin. Jo'natib 9 million 100 ming so'mga Yo'q. mana. To'g'ri, 9 million 300 dan ag'i ancha tortib yuboradi. Hech yo'q. Ha, bo'pti mana. Kasb Sizdan boshqa 100 ming, bor. bizdan 100 ming. Unda 9 million 200 ming so'm. 93 ga olish olsa atay. Yo, 9 million 200 mingga mana. Bo'ldi. Shunchasi kam bo'ldi. Yana Bor baraka. Mana obunachilar 9 million 200 ming so'mga. Tavsiyani beradigan joyidan. Telefon qilib shoshiling. Birinchi telefon qilgan odamga sotiladi obunachilar. Biz keyingi partiyalarga o'taveramiz. Mana obunachilar, keyingi partiyamizga yana ekazak variantidan mo jonivorni qarang. Onasi ham toza arashan ekan mo jonivorni. Mashalloh. Jicha g'aribroq bo'lib qolibdi onasi. endi. O, qarang. Jonivor. Bollari реальный o'ziniki ikkovini. Реальный. Bunday ko'tar tortingchi. O, qarang jonivor. Bollarini olingda o'zi enasi yuraversa kerak. Yo, enasi yuguradi orqasidan, bolalar ham yuguradi. Yapa Mo, qara. Qisilib qoldi. Jonivorda. Mashalloh, mo qarang. Ikki bolasi ham o'ziniki. Ikki bolasi ham реальный o'ziniki. O'zi aytishadi-yu, Hasan Husanlarni ham bittasi kattaroq, bittasi sal kichikroq bo'ladi-yu. Yoshi sal kattaroq. Yoshi sal Yoshini ko'rsatib kattaroq. qo'ying. Realniy bo'lsin. Lekin yeb ichishi zo'r. Yeb ichishi zo'r. Konkret Xudo xohlasa. qo'ydi. Narxi o'ta arzon. Narxi. Narx qancha bo'ladi? Narxi buni 7 million 200 mingga berib yuboramiz. 7 million 200 ming so'mga ekazakchi qo'yib berasizmi? Ketaveradi. Sal-sal deyildimi? Oz-oz bo'ladi. Kam-kam xoram, hamisha xoram. Jonivorlar qarang. Sinab Telefon olish qila oson aloqa bo'ldi. ko'rasizlar obunachilar 7 million 200 ming so'mga. 7 million 200 ming so'mga ekazak qo'y topa olmaysiz. Hoji aka telefon qilib shoshiling. Birinchi telefon xodamga ketdi mana shu qo'ylarimiz. Biz keyingi partiyalarga o'taveramiz a? Ha, o'taveramiz. Mana obunachilar tamom. Mana obunachilar oxirgi partiyamiz xudo xolasa. Oxirgi partiyamizga men jichcha pensiyadan yig'ib qo'ygan pulim bor edi. Ana shunga ikkita qo'y beradimi deganlar uchun 3,5 million boshqa narsa emas. Qo'yni ko'rsating, cho'tka qilib narxini. Mon qarang, jonivorlar to'qliq variantida necha oylik bular? Bular 6 5 oylik, 6 oylik bo'lsa kerak. 5-6 oylik atrofida. Sizga ham kelgan jonivorlar. Ha, endi tepa Mon qarang, bo'lgan bo'lsa. yeb ichish hamma yoq sinovdan o'tdimi? Sinov xotirjam maza qilib oqshom ojon olamiz, xudo xolasa. Xudo xolasa telefon xodam deshib bitaveradi. Bittasi bitta. Mon qarang, jonivorlar bittadan like deb olsang, xudo xolasa videomiz keng tarqalishiga yordam bo'ladi. Buni oldi qochdi gap yo'q. Aha. Cho'tka qilib 3 million 300 mingdan ketaveradi. Keng dangal Eng gapiring. 3,5 million ham qo'yib olishyapti. Unaqa emas. 3 million 300 mingdan. Pensiyalari jicha kamroq ekanda, yengil-yengil deb o'tib bering. Yana 100 ming 32 dan olib olsin. Yo, 3 million 100 ming so'mdan. Endi 6 million unaqa 200 ming so'm chiqarkan pensiyalari mana. Jo'nat menga deyishsin. Bor baraka. Hoji onalarimizni qo'yi. Telefon qilib aloqaga chiqing hoji ona. Xudo xolasa sizga ketadi. Bu oxirgi partiyamiz xudo xolasa. Mana obunachilar oxirgi partiya. Xudo xolasa telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Videoni oxirigacha ko'rganlaringizga hammaga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha 24/7 aloqadamiz. Telefon qilib aloqaga chiqavering.